Dissotsiyalanish bo'yicha 142-chi test savolini ko'ramiz. Bu holatda bizda alyuminiy xlorid eritmasida 600 dona ion mavjud bo'lsa, eritmadagi dissotsiyalanmagan alyuminiy xlorid molekulalari sonini hisoblang deb aytilyapti. Alfani 75% ga tengligi aytildi. Bundan oldingi ko'rgan masalamizni teskari ko'rinishda berilishi bo'ldi. Xo'p, birinchi navbatda raksani yozib olishimiz kerak. Alyuminiy xlorid ekan. Alüminiy xlor 3 dissotsiyalandi alüminiy va xlorid. Yozib oldik. Zaryadlarni qo'yib qo'yishimiz kerak. Mana qo'yib oldik. Aytilyapti, 600 dona ion bor. Xo'p, bizani 1 mol alüminiy xloridimizdan jami ionlar, bu yerda kation demayapti, anion demayapti, ion deyapti. Demak, bu yerda ham kation, ham anion nazarda tutilgan. Yig'indisi 4 bo'ladi, to'g'rimi? Demak, bitta alüminiy xloriddan 4 ta ion olsak, masalamizning sharti bo'yicha ionlarning soni 600 ta dedi. 600 tamiz nechiga to'g'ri keladi deb proporsiya qilsak, demak 600 ni 1 ga ko'paytirib 4 ga bo'lishimiz kerak. 600 ni 4 ga bo'lganimizda 150 chiqadi. Xo'p, 150 ta alüminiy xlorid ionlarga dissotsiyalangan, to'g'rimi? 150 bu bizda alfaning qiymati nechiga teng? 75% ga teng bo'lsa, ionlarga dissotsiyalanmagan qismiga nechi foiz qoladi? Demak, 100 dan 25 75 ayrilsa 25 qoladi. Demak, mana 100 umumiy desak, undan 75% dissotsiyalangan, 25% dissotsiyalanmagan. Magan. Bizdan dissotsiyalanmagan so'raldi, bu qancha deb proporsiya qildik. 75-25. Soni o'zi ko'rinib turibdi, juda ham qulay holatda. 75-25 da, demak 3 marta farq bor, demak 150 ni 3 ga bo'lib yuborish kerak. 150 ni 3 ga bo'lganimizda, demak javobimiz 50 ga to'g'ri kelar ekan. 50 degan javob D variantida kelgan. Yani.